118-ci hadis bilan tanishib o'tamiz. Bu yangi bir bob ostida kelgan hadis. Babu hifzil ilm. İlmni saqlashlik, yodlashlik to'g'risidagi bob. Odamlar aytadilarki, Abu Hurayra'ning hadislari ko'payib ketdi deb aytadi. Agar Alloh taoloning kitobida 2 oyat bo'lmaganda edi, men ko'p hadis aytmasdim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'ning gaplari. Demak, inson ilmga ega bo'lsa, shu ilmni berkitishlik joiz bo'lmaydi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vesselamu ala Rasulillah. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz muxlislarimiz, bugungi suhbatimiz yana Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining Al-Jami' as-Sahih asarlaridan 118-chi hadis bilan tanishib o'tamiz. Bu yangi bir bob ostida kelgan hadis. Babu hifzil ilm. Ilmni saqlashlik, yodlashlik to'g'risidagi bob. Bis sanadil muttasili minna ila al-imam Amir al-mu'minin fi al-hadis Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu qal. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إن الناس يقولون أكثر أبو هريرة ولولا آيتان في كتاب الله ما حدثت حديثا ثم يتلو إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إلى قوله الرحيم إن إخواننا من المهاجرين كان يشغلهم الصفق بالأسواق وإن إخواننا من الأنصار كان يشغلهم العمل في أموالهم وإن أبا هريرة كان يلزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبع بطنه ويحضر ما لا يحضرون ويحفظ ما لا يحفظون دمك صحيح البخاري ده بريوز 18-ci rakam aslında kelgan hadisini Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet kılganlar. Odamlar aytadilar ki, Abu Hurayra'ning hadislari ko'payib ketdi deb aytadi. Agar Alloh taoloning kitobida 2 oyat bo'lmaganda edi, men ko'p hadis aytmasdim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning gaplari. U oyat albatta bayinot va hidoyatdan iborat bo'lgan biz nozil qilgan narsani berkitgan kishilar deb Allah-u Teala ularını azabki giriftar buluşluğunu zikir kigen. Yani ki Allah-u Teala nazil kigen nersane ilimini berkitken kişilerini akıbeti yaman buluşluğu doğrusu da bana şu ayeti kerimede zikir kigen. Ebu Hureyre radiyallahu anh'a ayet ediler ki şu ikide ayet bu megendeydi. Mâ haddestu hadifen. Bittiyem hadis etmezdim degenler. Go'yo ki odamlar Hazreti Abu Hurayra radhiyallohu anhu'ni go'yo ki ayblab, hamma ilmni bu hadislarni hammasini bu yodlab bu gapiryapti. Ha, Abu Hurayra'ning hadisi juda ko'payib ketdi degan. Hozir ham zamonamizda bor-u. Qandaydir bu kishiga tosh otilganga o'xshagan gap bo'lgan. Shunda bu kishi o'zlarini oqlaganlar. Allohning kitobida 2 oyat bo'lmaganda men ham hadis aytmasdim deganlar. Demak, İnsan ilimge ega bosa şu ilimni berkitishlik joiz bo'lmaydi. Şu ilimni tarqatish kerak bo'ladi. Ana Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar ki, qarang, bu kishi ko'p hadisni yodlaganliklari, ko'proq hadis ilmiga berilganliklarini sababini aytadilar. Muhojir bo'lgan birodarlarimni bozordagi savdo mashg'ul qilib qo'ydi. Ha, Makka'dan hijrat qilib Madinaga Munawvaraga borganlar ko'proq sahobalar savdo bilan shug'ullangan. Ansor birodarlarimni esa moli dunyolarining ichidagi amali mashg'ul qilib qo'ydi. Chunki ansorlarning bog'lari bo'lgan, xurmozorlari bo'lgan, kasb egalari bo'lgan, o'shalar mashg'ul qilib qo'ydi bularni. Abu Hurayra bitta qornini to'yg'issagina kifoyalanib Rasulullohni lozim tutdi-da, o'zlari aytayaptilar. Bitta qorin to'ysa bo'lgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Undan boshqa narsani o'ylamaganlar. Bitta qorin to'yishligiga kifoyalanib Rasulullohni lozim tutdi-da Abu Hurayra. Ular hozirlamagan narsani hozirladi. Ular yodlamagan narsani yodladi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhu butun borlig'ini
hadisga bag'ishlaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ortlaridan qolmagan. Doim u kishi bilan birga bo'lgan, boshqa sahobalar hozir bo'lmagan joyda bu zot hozir bo'lganlar. Ular yodlamagan narsani bu zot yodlab olganlar. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhu Hijriy 7-chi sanada iymon keltirgan. Bo'lsa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga yo 3 yil juda borsa 3 yarim yil birga bo'lgan sahoba. Lekin hadislari hammanikidan ko'p. Hamma sahobadan ko'p hadis rivoyat qilganlar. Alloh taolo bu zotga shu hadis borasida barakot bergan. Mana bugungi hadisimiz mana shundan iborat. Demak, inson hadislarni yodlash kerak. Ilmni yodlash kerak. Zihnida saqlash kerak, hozirlash kerak. Bu insonni to'plagan mol-u dunyosidan, hamma narsasidan ustun va yuqori qiyomat kunida bu insonning tarozisini og'ir bo'lishiga sabab bo'ladigan go'zal amal bo'ladi. Mana bitta hadisni sizlarga yetkazdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.